Bir zamonlar Luqmoni hakimning farzandi o'ziga nomaqbul do'stlarni ulfat bilibdi. Ular bilan bordi keldini ko'paytirib borishi har qanday ota singari Luqmoni hakimning ham g'ashini keltiribdi. Bir kuni Luqmoni hakim o'g'lini oldiga chaqirib, "Bolam, do'stni bo'lgani yaxshi, ammo do'st tanlashda adashib qolma. Hozirgi do'stlaringning xulqi yaxshi emas. Senga yomon ta'sir ko'rsatishlari mumkin", deb nasihat qilibdi Luqmoni hakim. O'g'li esa o'ziga ishonch bilan, "Otajon, siz menga kuchli tarbiya bergansiz. Pand nasihatlaringiz har doim qulog'im ostida turadi. Do'stlarimning yomon xulqlari menga aslo ta'sir ko'rsatmaydi. Xavotir olmang", deb o'g'li chiqib ketibdi. Shunday qilib oradan kunlar o'tibdi. Bir kuni Luqmoni hakim bog'dorchilik ishlari bilan o'g'lini yordamga chaqiribdi. Qarasa o'g'li butun olmalarni alohida, kam sonli bo'lsa-da qurt tushgan olmalarni esa alohida savatga joylayotgan ekan. Luqmoni hakim o'g'liga barcha olmalarni bir savatga joylayverishini tayinlab, o'z ishida davom etibdi. Bir kuni ular olmalar qo'yilgan joyga borib qarashsa, barcha olmalarga qurt tushib, butuni kam qolgan ekan. Luqmoni hakimning o'g'li otasiga e'tiroz bildiribdi. "Otajon, olmalarni qo'shib terishimni buyurgan edingiz. Qurt tushgan bir ikkita olmani deb butun olmalarning hammasini qurtga yem qilibmiz-ku", debdi o'g'li. Shunda ota jilmayib, "Ko'rdingmi bolam? Garchi sog' butun olmalar qurtlaganlardan ko'ra ko'proqni tashkil qilgan bo'lsa-da, qolganlarni ham buzibdi. Ularga ham qurt tushiribdi. Sen qanday qilib qalbiga qurt tushgan ulfatlaring bilan bir joyda ko'p vaqtga qolasan u? Ular orasidan sog'lom qalb bilan qanday qayta olasan?" deb javob beribdi Luqmoni hakim.